Tugayotgan haftada prezident huzurida yana bir muhim yig'ilish o'tkazildi. Bu ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport sohalarida ustuvor vazifalar belgilangan video selektor yig'ilishi. Unda ijtimoiy soha tizimiga daxldor bo'lgan barcha vazirlik va idoralar rahbarlari ishtirokida talay masalayu muammolar muhokama qilindi. Xo'sh, sog'liqni saqlash sohasida 2024-yilda aholi va shifokorlarni qanday yangiliklar kutmoqda? Yoki ta'lim sifatini yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan qanday yangi yondashuvlar joriy etiladi. Darvoqa ta'lim masalasi ochiq aytish kerak, oxirgi 7 yilda bu yo'nalishda prezidentimizning tashabbusi bilan katta natijalarga erishildi. Masalan, yo'q bo'lib ketish darajasigacha tushib qolgan maktabgacha ta'lim oyoqqa qo'yildi va bu sohada qamrov 27% dan 74% ga ko'tarildi. Tizimda mutlaqo yangi davlat xususiy sherikchilik tizimi jadal rivojlanmoqda, ammo hali bu yo'nalishda qilinishi lozim bo'lgan ishlar ham yo'q emas. Yig'ilishda dastlab maktabgacha ta'limdagi muammolar tahlil qilinib, prezident yangi vazifalarni birma-bir ko'rsatib o'tdi. Islohot natijasida maktabgacha ta'limda qamrov 74%ga yetdi. Boshlaganimizda 27% edi. Lekin hali 620 ta mahalla va chekka qishloqlarda bog'cha yo'qligi uchun 146 ming bola maktabgacha ta'limdan uzilgan. Ota-onalar bilan tizimli ishlamagani oqibatda 42 ta tumanda bog'cha qamrovi o'tgan yilga nisbatan kamaygan. Har yili bog'cha tarbiyachilarining o'rtacha 9% malaka oshirilyapti, xolos. Bundan tashqari 12 mingta oilaviy bog'chalarda davlat ta'lim standartlari, o'quv metodik materiallari yo'q. Agrippina Vasilyevna Shinga 2 oyda bog'cha mudirlariga nomzodlarni saralash, ularning lavozimga tayinlash masalasida qaror kiritsin. Bir oyda barcha bog'chalarda ovqat, davomat, badal puli kabi jarayonlarni to'liq raqamlashtirsin. 3 oyda 250 ta davlat bog'chasida ta'lim va tarbiya sifatini xalqaro standartlar asosida baholash tizimini joriy qilsin. Prezidentimiz ta'limning keyingi bosqichlari, maktab, professional va oliy ta'lim tizimidagi yangi yondashuvlarga ham alohida to'xtaldi. Misol uchun, prezident maktablari ta'lim dasturi yana 1000 ta maktabda qo'llanilishi, maktablarga til egalarini olib kelish amaliyoti kengaytirilishi yoki yoshlar maktab davrida yo'q, hech bo'lmasa bitta hunarni egallab katta hayotga qadam qo'yishi zarurligi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligiga ham ko'p e'tirozlarim bor. Professional ta'limda ega ko'payib ketgani uchun tizim rivojlanmayapti. Ish beruvchilar va texnikumlar o'rtasida hamkorlik mutlaqo yo'q. Oliy ta'limda qamrov keskin oshdi. Sohaga xususiy sektor kirib keldi deyapmiz. Lekin sifatchi, bu borada nima natijaga erishdik? Masalan, talabalarning mustaqil ishlashi uchun muhit shakllanmagan. Kollej va texnikumlar ham, oliygohlar ham ish beruvchilar talabi bilan umuman hisoblashmaydi, dedi prezidentimiz yig'ilish davomida. Umuman olganda, davlatimiz rahbari yig'ilishda maktab, oliy va professional ta'lim tizimidagi muammolarni birma-bir sanab, ularni bartaraf etish bo'yicha aniq tartib va mexanizmlarni belgilab berdi. Navbatdagi sharhda shu yo'nalishlarda belgilangan yangi vazifalar hamda ularning ijrosi xususida so'z yuritiladi. Dunyo sanoat inqiloblari, fan va texnologiyalardagi know-howlar barchasini kuzatsak, asosi ilmni rivojlantirishga qurilgan. Bu aksioma oxirgi yillarda mamlakatimiz sanoatida keskin o'zgarishlar iqtisodiyotimiz, insonlar hayotini yangi bosqichga olib chiqqani ham bor gap. Bu tendensiyani yanada tezlashtirish uchun salohiyat bor bizda. Faqat davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda, buning uchun har bir ishni ilm bilan yondashish kerak. Prezidentimizning ta'lim sohasida olib borayotgan siyosati pirovardida ham faqat ta'lim orqali ko'zlangan natijaga erishish turibdi. Bu borada so'nggi yillarda yangi maktablar qurilib, qo'shimcha 700 mingta o'quvchi o'rni yaratildi. Biroq tizimni xalqaro standartlar asosida tashkil etish, sifatni yuqori darajaga olib chiqish, ta'lim va ishlab chiqarishni integratsiyalash, xalqaro tajribalarni ommalashtirish bo'yicha qilinadigan ishlar ko'p albatta. Davlatimiz rahbari raisligida 5 fevral kuni ijtimoiy sohadagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida ta'lim tizimidagi muammolar tahlil qilinib, joriy yilgi vazifalar belgilab berildi. Maktablar va maktab ta'limiga bu yil 46 trillion so'mdan ziyod mablag' beryapmiz. Lekin bu qanchalik samara beryapti degan savol hammamizni qiynash kerak. Mana matematika, o'qish va tabiiy fanlar bo'yicha o'tkazilgan
2022 yılında PISA xalqaro dasturu natijalari buni aniq ko'rsatdi. Ta'lim dasturlaridagi yondashuv zamon talabiga mutlaqo mos emas. Umarova Hamidov 1 sentyabrgacha maktablarda matematika, fizika, kimyo, biologiya va xorijiy tillar bo'yicha o'quv reja va dasturlarini xalqaro standartlar asosida yangilashi shart. O'quvchilar bilimi tahliliy, tanqidiy va kreativ fikrlashni muammolarga yechim topib amaliyotda qo'llay olish ko'nikmalarini shakllantirishga qaratilgan o'quv metodikalarini ishlab chiqish shart. Bunda tan olingan xorijiy dasturlar o'quvchi va muallimlar bilimini baholashda xalqaro tajribalarini bosqichma-bosqich joriy etadi. Ta'lim masalalariga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor juda ham tanqidiy ruhda olib borildi. Ko'plab masalalar bilan birga davlatimiz rahbari alohida ta'lim mazmuni bilan bog'liq bo'lgan vazifalarni ham belgilab berdilar. Ta'lim dasturlari, davlat ta'lim standartlarini xalqaro standartlarga muvofiqlashtirish, fizika, ximiya, biologiya, matematika, xorijiy tillar kabi fanlardan o'quv dasturlarini xalqaro tan olingan ta'lim dasturlarining mazmuni bilan integratsiya qilish kabi masalalarga ham alohida to'xtalib o'tdilar. O'sha xalqaro darajada tan olingan o'quv dasturlari tahlil qilinadi, o'rganiladi. O'zbekiston sharoitiga mosligi nuqtai nazaridan o'sha olimlarimiz, amaliyotchi o'qituvchilarimiz tomonidan ko'rib chiqiladi hamda xalqaro tajribaning eng muvaffaqiyatli jihatlarini, eng yaxshi jihatlarini olgan holda xalqaro standartlarga javob beradigan o'quv dasturlari amaliyotga joriy etiladi bosqichma-bosqich. Mazkur yig'ilishda hurmatli prezidentimiz maktab infratuzilmasi yaratilgani bilan hamohang tarzda maktablarimizda ta'lim va tarbiya jarayonini mutlaqo yangi yuqori bosqichga ko'tarish bo'yicha aniq topshiriqlarni berdi va bu borada bir nechta tashabbuslarni ilgari surib, mana shu tashabbuslarni amaliyotga joriy qilish bo'yicha biz hokimlarga vazifalarni belgilab berdilar. Jumladan, hokimlar tomonidan har haftada bitta maktabda o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari uchun yaratilgan sharoitlar va ta'lim jarayonlari bilan tanishib boradilar. Hokimlarning yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosarlariga ta'lim masalalariga maktablarimizga taniqli insonlar, hayotda muvaffaqiyatga erishgan taniqli shaxslar, yurtdoshlarimiz bilan davra suhbatlarini tashkil qilish bo'yicha aniq vazifalar belgilandi. 2023 yilda O'zbekistondagi 500 ta maktabda prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarning metodikasi va baholash tizimi joriy etilgan edi. Bu o'z natijasini bera boshladi. Buni yanada ommalashtirish maqsadida joriy yilda xuddi shunday 1000 ta maktabda bu tizim yo'lga qo'yiladi. Maktablarning moddiy texnik bazasi shunga muvofiq yaxshilanadi. Qolaversa, maktablardagi ta'lim mazmuni, darsliklar xalqaro dasturlar asosida integratsiyalashtiriladi. Ta'limdagi rivojlanishning yana bir muhim mexanizmi xorijiy tillarni ommalashtirish. Bu jihat ham davlatimiz rahbari e'tiboridan chetda qolgani yo'q. O'tgan yilning o'zida xorijiy davlatlardan 500 ta til egalari jalb etilib, bugun ular oddiy maktablarda o'quvchilarga chet tillardan ta'lim berib kelmoqda. Video selektorda muhtaram prezidentimiz xorijdan jalb qilinayotgan mutaxassislar sonini ko'paytirish masalasini alohida urg'u berib aytib o'tdilar va yangi o'quv yildan boshlab 1000 dan oshiq o'qituvchilarni jalb qilishni nazarda tutadi. Bu bilan bir qatorda xorijiy tillarni o'qitishda intensivlikni oshirish, ya'ni maktablarda xorijiy til soatlarini ko'paytirish, o'qituvchilarni va o'quvchilarni bu tilga qiziqishlarini oshirish, ularni rag'batlantirish va ularni qo'llab-quvvatlash yo'nalishida ham qator ishlar amalga oshirilyapti. Yangi o'quv yildan boshlab viloyatlarimizdagi maktablarda ham xorijiy mutaxassislarni jalb qilish reja qilinyapti va bunda xalqaro darajadagi ma'lum talablarga mos o'qituvchilarni jalb qilish kutilyapti. Davlat rahbari tashabbusi bilan yoshlarni kamida ikkita chet tili va bitta zamonaviy hunarga o'rgatish maktab ta'limidagi asosiy yo'nalish sifatida belgilangan edi. Chet tilini bilish sertifikatiga ega bo'lgan maktab bitiruvchilari soni oxirgi 2 yilda 6000 nafardan 18000 nafarga yetdi. Hozirgacha 208 ta maktabning yuqori sinf o'quvchilariga 3 ta ta'lim yo'nalishi bo'yicha kasbga o'qitish yo'lga qo'yildi. Masalan, Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidagi 32 umumta'lim maktabi o'quvchilari ta'lim bilan bir vaqtda bir nechta hunarni o'rganyapti. Maktabning bo'sh turgan yer maydonida yengil konstruksiyadan qo'shimcha xonalar qurilib, 15 xil kasb hunarini o'rgatish uchun sharoit yaratilgan. Maktabimizda 15 ta kasb, qolaversa bitta tilni o'rgatishni yo'lga qo'yganmiz. Yigitlarimiz uchun kulolchiligimiz mavjud. Keyin avto elektrik, shina montaj, yog'och o'ymakorligi, mana bizlarda o'sha santexnikaga
juda talabimiz katta. Shuning uchun santexnika bo'yicha ham qiziqish katta yigitlarimizga. Qizlarimiz uchun qandolatchilik, go'zallik saloni, tikuvchilik, ko'rpacha tikish, chopon tikish mana shu tugaraklarimizni yo'lga qo'yganmiz. 15 ta kasbga 97 nafar o'quvchilarimizni 2023 yilda qamrab olgan edik. Daromad 78 millionni tashkil qilgan edi. Mana 2024 yil 187 nafar o'quvchilarimizni kasblarga qamrab olganmiz. Bularni daromadi ham mana shu yanvar oyini yakuni bilan hisob-kitob qilganimizda 143 million 500 mingga yetdi. Bundan o'quvchilarimiz ham xursand, ham o'qish bilan birgalikda, ham hunar o'rganishyapti. Bir yildan beri shu kasb bilan shug'ullanamiz. Buni o'zimizga yoqqan uchun tanlaganmiz. Hozirda daromadimiz buni orqasidan yaxshi. Bir oyda 500 ming, 600 ming kamida ishimiz yaxshi bo'lsa, undan ham ko'proq topamiz. Abitgacha o'qish, abitdan keyin bu bilan shug'ullanamiz. Bir kunda shu ishimizga qarab 10 ta, 15 ta sandal yasashimiz mumkin. O'qiyapmiz maktabda ham oilamizga foydamiz tegyapti. Kelajakda banker bo'lish niyatim bor, lekin bunga qo'shimcha daromad sifatida bu mebelchilikni ham yuritaman. Ilgarilar bizda bunoq sharoit bo'lmagan, shu prezidentimiz tashabbusi bilan ham o'qiyapmiz, ham kasb egallayapmiz, hunar o'rganyapmiz va oilamizga ham katta foydamiz tegyapti. Bu samarali amaliyot boshqa maktablarda ham joriy etiladi. Yoshlar maktab davridayoq hech bo'lmasa bitta hunarni egallab, katta hayotga qadam qo'yadi. Shu maqsadda 50 ta kasb hunar ro'yxati tuzilib, ular bo'yicha o'quv va amaliyot dasturlari ishlab chiqiladi. Tashkil etilayotgan tugaraklardan biz juda ham xursandmiz. Negaki, bolajonlarimiz bugungi kunda bo'sh qolmaydi. Ularni tarbiyasiga juda ham ahamiyati katta. Bunday sharoitlar uchun prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz. Mana bu kasbga qatnashayotgan o'quvchilarimiz ham bilimi yaxshi, ham tarbiyasi yaxshi bo'lyapti. Yaqindagina muhtaram prezidentimiz bizni farzandlarimizning taqdiri uchun alohida to'xtalib o'tdi. Negaki mana shunday kasb hunarlarni ko'paytirishni 50 tagacha yetkazishni va buni o'quvchilarimizga juda ham chuqur o'rgatib, kerak bo'lsa sertifikatlar bilan ta'minlanishini ham o'z so'zlarida ta'kidlab o'tdi. Farzandlarimiz uchun prezidentimiz o'z farzandidek qayg'urgandan juda ham xursandmiz. O'quv kursini tamomlab imtihondan o'tgan o'g'il-qizlarga malaka sertifikati beriladi. Prezidentimiz bizning oldimizga qo'ygan asosiy vazifalardan biri ham biz o'quvchilarni hayotga to'laqonli tayyorlashni maqsad qilganmiz. Video selektor yig'ilishida bugungi umumta'lim maktab bitiruvchilarini kelajakda o'zlari qiziqqan soha bo'yicha kasbni boshlang'ich bilan o'rganishi va ularni hayotda o'z o'rnini topishlariga ko'maklashish asosiy masala deb qo'yildi. O'quvchilarimiz kasb bilan birgalikda biznes va tadbirkorlikni o'rganadi. O'quvchilarimiz ikkita yo'nalishda kasb o'rgatish rejalashtirilayotgan bo'lsa, bu birinchisi raqamli kasblar. Ya'ni aynan o'quvchilarimiz bugungi kunda dunyoda eng talab yuqori bo'lgan kasblarni, raqamli texnologiyalarga oid kasblarni o'rganish rejalashtirilgan va ikkinchisi ishchi kasblar va bunga qo'shimcha ravishda biznes va tadbirkorlik o'rgatiladi. Ya'ni biznes va tadbirkorlik deganimizda o'quvchilarimiz shu aynan o'zlari o'rgangan kasbni yoki xizmatni taqdim qilish, mehnat bozorida sotish va o'sha daromadlarini nazorat qilish, umuman biznes yuritish sirlarini o'rganishadi. Maktablardagi yana bir muhim masala bu tarbiya va ma'naviyat. O'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash orqali ularda huquqbuzarlikka qarshi immunitet shakllantirish bo'yicha yangi tizim ishlab chiqiladi. Mana prezidentimiz mahalla raislariga ma'naviyat borasida aniq yechimlarni belgilab berdi. Har bir bolalarga e'tibor qilib uyiga kirib boryapmiz endi. Nima uchun darsga kelmayapti, nimaga tashlamayapti, uni sharoit qanaqangi, birgalashib ish qilyapmiz. Faqatda biz bir oylab kelmayotganlarni aniqlayapmiz. Bu narsaga juda ham amin bo'ldim. Biz vaqtida boshladik hamma narsani. Buni hammasiga faqat prezidentimizga rahmat deyish kerak. Bizni vaqtida uyg'otdi. Biz endi har bir mahalla raisi har oyda maktab bilan bog'lanishi, maktabda bo'lishi kerak. Vaziyat, davomat kelmayotgan bolalarning ota-onalari bilan gaplashishi kerak. Bolalarni mahalla, maktab, oila nazorat qilsak, bola haqiqatan ham yo'ldan chiqmaydi. Yurtboshimiz bizni farzandlarimizni o'ylab bizni oldimizga juda katta reja qo'ydilar. Shu paytgacha loqat bo'lganimiz yetadi. Bolalar maktablarga boradi deb ota-ona bemalol ishonib, o'zini ishini, bozorini, o'chog'ini davlat ishiga ishlaydigan oilalar bor. Bolasiga befarq bo'lishdi. Prezidentimizni shu tashabbus chiqqanda men ona bo'lib shunaqa xursand bo'ldim. Bu biz uchun, kelajak uchun juda ham yaxshi hosil beradigan shu yoshlarimizni to'g'ri yo'lga, tarbiyaga,
kelajagini qalqoni bo'lishiga biz ota-onalar mas'ul bo'lishimiz kerak. O'sha uchun ham bekordan bekor mahalla, maktab, oila demadilar. Bitta eng kerakli narsa ta'lim tarbiya turibdi. O'tgan yilgi 380 ming maktab bitiruvchisidan 180 mingtasi ta'limni kollej, texnikum yoki oliygohda davom ettiryapti. 200 ming nafari mehnat bozoriga kasb hunarsiz kirib kelyapti. Ularning kelgusi taqdiri, ishga kirishi va hayotda o'z o'rnini topish bilan kim shug'ullanishi kerak? Qani yoshlar balansi? Dual ta'lim bilan 234 ta prof ta'lim muassasalarida atigi 4% o'quvchi qamrab olingan. Vazirliklar o'zlariga tegishli kollej va texnikumlarda o'rta bug'unda kadrlarni tayyorlash, o'qitish bilan umuman ishi yo'q. Ulardagi quvvatlar ham bor yo'g'i 50% ishlayapti. O'qitish sifati xususiy sektor ehtiyojlariga, ulardagi texnologik yangilanishlarga mos emas. Shu bois o'tgan yili kollej va texnikumni bitirgan 40 ming yoshlar ishga joylasha olmadi. Oliy ta'limdagi 119 ta bakalavr yo'nalishi mehnat bozori talablariga mutlaqo javob bermaydi. Ko'p oliygohlar kredit modulga o'tdi, lekin talabaning qobiliyatini yuzaga chiqaradigan tizim qila olmadi. Shu bois professional va oliy ta'limda kasbiy ko'nikmalarni belgilash va ularni baholash bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan ijtimoiy sohaga bag'ishlab o'tkazilgan yig'ilishda ta'lim tizimidagi muammolar va oldimizda turgan vazifalar bo'yicha aniq tahlillar, aniq vazifalar belgilab berildi. Xususan professional ta'lim tizimida to'g'risida gapiradigan bo'lsak, professional ta'lim tizimini boshqaruvida tarqoqligi va buni bir yagona siyosat yuritishi, ularga metodologik rahbarlik qilish, umuman uslubiy jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Texnikumlarni oliy ta'lim dasturlari bilan integratsiyalashuvi, ya'ni texnikum bitiruvchilarini oliy ta'lim muassasalariga o'tish mexanizmlari bo'yicha ham aniq topshiriqlar berildi. Bu borada shu professional ta'lim muassasalarida, umuman texnikumlarda joriy yildan boshlab kredit modul tizimini joriy etishni o'zimizga belgilab oldik. Kredit modul tizimini joriy etish, 2+2, 2+3 dasturlarini joriy etishda albatta xalqaro tashkilotlarning tajribalariga ham suyanamiz. Albatta bu bo'yicha biz UNESCO loyihasi bilan ham muloqot o'tkazdik va muzokaralar jarayonida ular ham hamkorlik qilishga tayyorlar va bu narsani Muhtaram prezidentimiz tomonidan bildirilgan tashabbuslarni ular ham qo'llab-quvvatlashlarini bizga ma'lum qilishdi. Biz joriy yildan boshlab texnikumlarning barchasida kredit modul tizimini joriy etamiz. Endi bu tizimni yanada rivojlantirish bo'yicha davlatimiz rahbari tomonidan aniq maqsad belgilab berildi. Ya'ni joriy yilda kollej va texnikumlarning 50 ming nafar o'quvchisi dual ta'lim bilan qamrab olinadi va 1 maygacha 100 ta kasb tanlanib, Germaniya, Shvetsariya va Buyuk Britaniya tajribasi asosida kasb standartlari ishlab chiqiladi. Xorijiy tajribalarni asos qilamiz va bugungi kundagi iqtisodiyotimiz va sanoatdagi amaliyotdagi oxirgi o'zgarishlar, oxirgi texnologiyalarga moslashgan ta'lim yo'nalishlari nazarda tutiladi. Ta'lim yo'nalishlarining qisqarishi bilan birga bitiruvchilarga qo'shimcha kvalifikatsiya berish kengaytiriladi. Ya'ni endi bitiruvchilarimiz bitta ta'lim yo'nalishini bitirib, bitta sohada emas, 2-10 ortiq sohalarda ishlash imkoniyati yaratiladi. Ha, bunga o'sha ta'lim dasturlari moslashtiriladi va bunda amaliyotga yo'naltirilgan fanlarga ko'proq e'tibor qaratiladi. Albatta, bu yerda birinchi navbatda o'sha muhandislik sohalari, IT sohalari, demak, qishloq xo'jaligi sohasi, veterinariya sohalari, mana shu fundamental fanlarda bu dasturlar o'z-o'zidan nom bilan amaliyotga yo'naltirilgan dasturlar sifatida shakllanadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, bu yili davlat va xususiy oliygohlarni 193 ming nafar talaba bitiradi. Ularga munosib ish o'rni topish eng muhim masala. Shu bois har bir oliygoh va ularning rektorlariga bitiruvchilarni o'z mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashtirishga qarab baho beriladigan yangi tizim joriy etiladi. Prezidentimiz ta'lim sohasida barcha oliy ta'lim muassasalari rektorlarga shunaqa vazifa qo'ydilarki, har bir rektorga baho berishda biz institut yoki universitetning bitiruvchilarini o'z kasbi, o'z ta'lim yo'nalishi bo'yicha ishga joylashishlarining raqamlarini inobatga olamiz dedilar. Endi bu nima degan? Toshkent kimyo texnologiya institutida 6 ta kimyo zavodlarida, ishlab chiqarish korxonalarida o'quv markazlari ochdik. Faqat nazariy 4 yil o'qimaslik, balki buni uyg'unlashtirib amaliyot bilan. Mana hozir institutimiz Germaniya Federativ Respublikasi bilan Markaziy Osiyoda professional ta'lim bo'yicha katta loyihada ishtirok etyapmiz. Hozir professional ta'limdagi dual tizim Germaniyaning tizimi qo'llanayotgan bo'lsa, biz buni oliy ta'limga olib kiramiz. Biz bu bo'yicha bir nechta korxonalar bilan hamkorlik memorandumlari imzolandik. Prezidentimiz
hamma masalalarni yechib berdi. Asosiy maqsad har bir talabada 3ta ko'nikmani bo'lishini biz ta'minlashimiz kerak. Bu o'zi tanlagan ta'lim yo'nalish bo'yicha yaxshi mutaxassis axborot texnologiyalar ko'nikmasini amaliyotda ega bo'lishi va bitta chet tilini o'zlashtirish. Mana shu uchalasini mujassamlashtira olsak, o'ylaymanki, bizni bitiruvchilarimiz har biri o'z sohasi bo'yicha ishini topib ketadi. Sifatli ta'lim, yangi tajriba, malakali mutaxassis. Bu zanjir sanoat, iqtisodiyot, ilm-fandagi yangi tendensiyalarni tezlashtiruvchi. Ta'bir joiz bo'lsa, mamlakatimiz buguni va ertasini belgilovchi muhim faktorlar ekan, hech kim bu jarayonga bee'tibor bo'lishga haqqi yo'q. Zero siz, biz butun jamiyat ushbu zanjirning mustahkam halqasi bo'lsakgina ko'zlangan natijaga erisha olamiz.